Bolalar, hozir Skilluzub Ibrohim oldiga keldik. Qani, 60 sekund ichida eng qiyin savollarimizdan nechtasiga javob bera olar ekan? Ketdimi? Eng zo'r motivatsiya, Ibrohim? Eng zo'r motivatsiya, manimcha, bu kambag'allik faqat odamni oldinga tortadi. Bu shaxsan o'zimda ham bo'lgan. Odamlar sizni faqat kuzatishadi. Nimaga? Bir ikkita fakt. Strimga keladigan bo'lsak, O'zbekistonda hali hech kim qilmagan kontent. Har bitta killga man pul beraman. Mani otgan killiga pul. И undan tashqari open case qilib beraman. Har bitta strimga 100 dollardan ketadi. Instagramga keladigan bo'lsak, yana 10 mingta obunachi qo'shilsa, bolalar, obuna bo'lib qo'yinglar. 10 mingta obunachi qo'shilsa, 5-6 talab iPhone beriladi. Manimcha, hammaga iPhone yaxshi device kerak. Да, gap yo'q. Chitir chitir hamma yoqda reklama qilyapsiz. Unga qancha pul berishdi? Bitta gap bilan 10 mingdan kammi yoki ko'pmi? To'g'risini aytish kerakmi? Да. Yarim yillik bo'ladigan bo'lsa, ko'p. Nechta qizingiz bo'lgan, aldamasdan? Bitta. Instagramda hamma вызов videolar kamida million просмотр olyapti. Bu хайп mi yoki ijodmi? Конечно, ijod, chunki bu yoqda ikkita odamni soch qo'yilgan, yo maniki, yo uniki. Bu, конечно, riskli o'yin. Bemalol mandan хайп olishligi mumkin ular. Ibrohim, oxirgi savol. Uydagilaringizga qilgan eng katta sovg'angiz qanaqa bo'lgan? Shu gapingizga bitta zo'r sovg'a tayyorlab qo'yganman uydagilarimga. Agar mana shu video 30 ming layk yig'sa, keyingi videoda uydagilarimga qilgan eng katta sovg'amni ko'rsataman. И kommentariyada yozib qoldiringlar, nima sovg'a bo'lishi mumkin u. Topgan odamga ham sovg'am bor. Gap yo'q.